Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Sizlar bilan YouTube'dagi Islom Dushan TV kanali va sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbor. Azizlarim, anchadan beri video chiqara olmadim. Bir qarindoshimni, og'aynimnikiga hasharga, ya'ni bir uydagi ishiga yordamlashish uchun kelgan edim. Ya'ni ochiqchasiga aytadigan bo'lsam, o'zimizni jaydarcha tilda aytganda shu hovlisida joylashgan yerdan nuldan ya'ni nuldan bir so'msiz yerda o'zini kovlagan holda yerda o'zidan chiqqan tuproqni o'ziga g'ishq quyib shu tualetni imoratini jasadini ko'tarib uni kirishasini yopib berishgacha bo'lgan jarayonda ishtirok etish uchun ya'ni bu ishni boshqarish uchun boshidan oxirgacha o'zim bosh tosh bo'lish uchun bosh usta bo'lib ishlash uchun kelganman albatta savob uchun yordam uchun. Azobnachilar, mana ko'rib turibsizlar, g'ish quyish uchun kerakli bo'lgan mana 400 litrlik sig'imga ega bo'lgan temir bochka. Buni bizlar suv zaxirasini ishlaymiz. Ya'ni bundan ishlatamiz, kamaysa yana shlangalarni to'ldiramiz. Bu yerdan g'altak bilan chiqaramiz. Mana g'altak kerak bo'ladigan. G'ish quyishimizga kerak bo'ladigan ikkita g'altak. Mana bu qolqimiz. Bu qolqimiz eni podyomi 10 santimetr, eni ise 25 santimetr, uzunligi ise 40 santimetr. Hozirda ko'pchilik g'ish quyuvchilar eslatib o'tib ketaman, podyomini 10 deb 11 deb sotishadi, lekin podyomi aslida 8-9 ga mo'ljallangan, u vaqt kam bo'ladi. Eni ise 24 deydi, 24 dan chiqmaydi, 23 santimetr chiqadi, o'lchib ko'rishimiz mumkin darajada qurilgan g'ishni. Uzunligi neyse 38 deydi, 38'dan çıkmaydı. Bazı birleri 36-37 gibi 38 gibi bormaydı, lekin 100%. Daha bir xillar 35 santimetre çekiyorlar. Bu ise standart 25, eni uzunligi 40, podyomu 10. İktalık kalıp. Hop, satıl gerek oladı albatta. Kalıptı, sulap duruş için işte bu, vay yapış pamaklı için olmuş. Mana az obunachilarim, bugün bir kechki soat tahminen soat 5'lerden keyingi iş için tup koyulgan loy. Yani dedi bunu minimum 1 saat, 1 yarım saatlar içinde tinchitib qo'yamiz. Xudo xohlasa bir o'zim emas, jiyanim bilan albatta. Bundan tahminan 60'da ko'pi bilan 65 dona ish chiqadi mana shu qolib turadimizdagi 60 ta 65 dona g'isht chiqadi. Eslatib o'taman, hozirgi paytda bitta xom blok g'ishtni narxi 1300 so'm joyida, ortib berishidan tashqari. Albatta o'zingiz uy sharoitida g'isht quyganingiz sizga ancha arzon tushadi. 60 ta g'ishtingizni 1300 so'mdan hisoblasangiz ham maoshim pulisiz, ortib beradigan bolalarga ketadigan xarajatlarsiz ro'no 80 ming so'm tejagan bo'lasiz. Agar moshin puli ortib beradigan grusichkalar hisoblasangiz, indamay anchaga borib qolasiz. Mana ko'rib turibsiz. Yaqinroq deb olaver. Mana o'z qo'lim bilan qilgan hojatxona. Endi bu ancha katta bo'lib ketgan hojatxona. Buni hozir eni bilan uzunligi pashti bir xil bo'lgan 255 santimetr bo'lgan bu burchakdan bu burchakgacha. Xo'p, tualetni hojatxonani hamdagini kichroq qilganman. Biri 60 kelib, biri 40 qilganman. Endi chuqurligini esa 2,5 metr qilganman. Bu degani oilada agar 4-5 kishi bo'lsa, indamay kami 10-12 yilga yetadi degan gap. Ekonom variant, mana ko'rib turibsizlar, bez fundament betonsiz, mana o'zimizda eski rossiyski pishig'ishlardan 3 qator tergan holatda poydevor qildim. Albatta buni ustidan meni hisob kitobim bo'yicha 280 ta 290 ta, grubo gavare 300 dona g'ish ketadi. Obshiy hojatxonani, tualetni, jasadni ko'tarish uchun krishagacha bo'lgan jarayon. Xo'p. Yaqinroq o'tib ko'rsak. Buni o'zlaringiz tushungandirsizlar. Pastga qarab. Oyoq qo'yiladigan joylar mana Yevropa standartlariga asoslangan aytib qo'yay, yana bir marta qaytaraman.
hazil hazil pul bu bilan Yevropa standartlariga asoslangan tayangan holda ko'rib turibsizlar. Hojatxona qilingan. Bu teshik nima deyotgandir sizlar? Bu teshik dimoxod uchun. Ya'ni kim yillar mobaynida hojatxona tug'ilganidan so'ng albatta eski hojatxonalar sasishni boshlaydi. O'shaning uchun hozirgi paytlarda odamlar kallasi ishlagan holda bittadan dimoxod chiqarib krishasiga qo'yib yuborar tepaga. Yomon hidlar chiqib ketish uchun. Xo'p. Aziz obunachilarim, xullas kalam, bismillah deyib turib inshaalloh ishni boshlab olamiz degan iloji boricha shu ishni prosesini ko'rsatishga harakat qilaman sizlar bilan. Bizdan uzoqlashmangiz. Azizlarim, ish jarayoni ketdi. Avvalambor Indiana Jones'ni ishlapasidan kiyolamiz. Ham quyoshdan hozir ozroq bulutib qoldi, oz quyosh chiqadi albatta, lekin va albatta loydan ham asraydi. Birinchi navbatda loyimizni sal bo'shatib olamiz. Men loyimni biroz odatda suyuqroq qilaman, shunday bo'lishi qolib ishlab qolmasin uchun. Bular aytish mumkin, loyim suyuq, buna ham naqa deb turib, ko'pchilik somon qo'shib go'la qiladi. Yo'q. Men stilim boshqacha. Bismillah rahmon rahim. Altak üstüge albatta ya klonka ya ki bu misal halta elip çekelerden bağla koyuş gerek. Ve bu layıda kötü arka ile etken fenekin yapışıp kop gitmezse üstüne altakken. Loy ish albatta og'ir. Boshqa ishlarga qaraganda ham loyda ishlovchi ustalar ham qimmatroq ishlashadi. Loyda ishlagandan keyin loy ishda albatta yaxshi ovqatlanish kerak. Pitaniya yaxshi bo'lishi kerak, obязательно. Yoki shirin choy yoki novoy choy. Ovqatda ham gelatinli suv emas, quyuqrog'idan bo'lishi kerak. Taxminan bu videogacha bir haftalar bo'ldi video qo'ymaganimga. Inshaalloh. Xudo xohlasa, bu videoni joylaymiz YouTube kanalga. Videolarimiz yoqsa azizlarim, videoga albatta like bosamiz. Like foydasi shundaki, videoni reytingini ko'taradi, ya'ni pog'onaga, yuqori pog'onaga ko'taradi. Albatta fikr mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringizlar, bexijolat. Kimda qanaqa fikr? Inshaalloh albatta bittaman bitta shaxsim o'zim o'qiyman kommentariyani. Biz ketdik. Loyni ham ko'rsak, albatta loyim suyuqroq bo'lgani uchun yopishib qoldi. Quyuq bo'lganda ham baribir yopishardi.
Şu yerde bir nasıl açıklık tutamam. Az obunaçlarım kuruluşke. Yani stroykege. Oh, iş iş olsun. Oh, imarat iş var. Çünkü stroyka kuruluş işlerine bulmaydı. Şimdi kış satıp olmazsak maksadı da özden çıkan tuprakta özge kışkıp bu yeriniz. Aslında sağ tupraktan kılış gerek esinizden çıkmazsın. Bizden uzaklaşmayın. Az abunacılarım, kündü keç bul etkenliğini Nöbet kalgın kaldı, saat hazır tahminen 6:30 bitti. Karanlık yokup gitmesin için sizlerge hazır şey, bir mart tarih şey, laydan kışke layda uğrup çıkar verimi kaldı. Ki yeni prosesler elbette onlarda sizlerge turist olmayan çünkü bu iş cereyanda geçiniz, işleştiğinizde doğru gelirdi. Özleriniz doğru düşünün sizler. Yengilleşken kaldı yani. Çocuklar bir kumunlaşma kaldı. Olmasa kettik. Avalım bu. Altı, ap, ula balamız. Altı sula aldık. Ve yanımızda bir saatin su var ama alamız. İşte orada iki yengeyi kalıplarda uğraştı. Yapalım akıllıkta. Olmasa gittik. Agar loy sho'r bo'lsa, ishlar yorib ketadi. Buni albatta e'tiborga olish kerak. Odatda sariq tuproqlarning orasida sho'rlari kamroq uchraydi. Qora tuproqni kelsak, qora tuproq, ya'ni agrot hovlini tuprog'i sho'r bo'lmasa ham, ko'pincha qush quyganda yorib ketadi. Ya'ni ko'p yorib tushadi, bo'linib ham ketishi. Handaktagi loydan taxminan shu 60-65 ta uzoqdan maksimum 65 dona ish chiqadi. Bu kunlik har kuni bunaqa g'ish qiyish ishi bilan men shaxsan o'zim shug'ullanmayman. Endi odatda kerak bo'lsa qilamiz. Kerak bo'lmagan paytda bunaqa ishlarni qilmaymiz, boshqa ishlarni qilamiz. Endi YouTube uchun, kanal uchun maxsus real holda videoga olishga harakat qildim. Arzumagan videomuzda, ijodimizda nasıl baholay sizler degan umiddamiz. Mana az obunachilarim chiqqan qishni ko'rdilaringiz. Iloji boricha hozir loy tugagancha men mana shu video lavhani olib ko'rsatishga harakat qilaman sizlarga.
Boyimni suyib qilganimning sababidan yana bittasi tuproq bir-biriga yaxshi birikishi uchun asosan. Bu endi g'ish sotish uchun emas, o'zimiz uchun bo'lgan uchun, qarindosh uchun bo'lgan uchun. Albatta от души всем сердцем чинком гулян кылабыз. Artalik iki kalıp kış geçen iki kalıp degen bu degeni bir kalıp iki dona iki kalıp yani iki dona bir dona çıkıyoruz bir alt ayımıza bir dona komlu kış çıkmak xaridorlar ko'p chiqyapti. O'zini narxiga chiqmagani uchun bermayapman. Birinchidan bu qimmatga sotish emas, albatta o'zini narxiga sotish uchun bunchalik zarurat bo'lmagani uchun kutib turibman. Mana ikkinchi qolipimiz ham tayyor. Mana azobnachilari chiqarildi. Az obunachilarim, video yoqqan bo'lsa sizlarga videoga albatta bittadan like bosamiz, kommentariya qoldiramiz obязательно. Menga sizlarning fikrlaringiz muhim. Shaxsan o'zim bitta-bitta o'qib, hammasini ko'raman. Albatta aktiv obunachilarimdan kommentariyalar bo'lsa, bag'oyatda xursand bo'lardim. Inshaalloh shu kunlik video chiqarishga harakat qilaman, agar sharoit, imkoniyat shuni taqozo qilsa, to'g'ri kelib qolsa. Az obunachilarim, qimmatli vaqtlaringiz uchun rahmat. Barchangizni Alloh o'z panohida asrasin. Sizlar bilan YouTube'dagi Islom Gulshani TV kanali va sizlar bilan kelgan